assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar salomu alaykum sizlaran bugun yigirma e, beshinchi mart rossiyadan o'zbekistonga yuborgan yuklaringiz galdia xudo xohlasa sifatli tarzda yetkazib beradilari aka kimda kim yana kim yukib bormoqchi bo'lsa bemalol ekranlardagi nomerlargabog'lansanglar bo'lai shuna yuklariiz yegandan keyin yukaringiz keldi обязательно chiqaramizncha so'mdan kelib turgan telefonda gelishaerasizlar uni undan tashqari qozog'istondan har kun mashina qatnab turibdi shu nomenlarga bog'lansanglar e, e, ishonchli tarzda i sh ham ishonchli moshinalar ham komfort mashina komfort mashinalarda borib kelasizlar xudo xohlasa har kun moshina e, bor kozoak'standan bu yerga adres tushuntiradigan bo'lsak adresimz qoraqalpog'iston respublikasi to'rtkul tumani sho'raxondamiz sho'raxon e, manshun yonida desak ham bo'ladi Nur nuroyxona Bir taraiza esa auch A380 yo'ldan kelaverasizlar ach yuz sakson oan hnshunda kirib kelasizlrr kelaverasizlar ana yoddan chiqmasin aytib o'tganimizdek qozog'istondan har bi moshina bor yuklaringiz ham o'sha yerda yetkazib beradilarna xudo xohlasa masa keyingi videolarda go'shincha sog' bo'lingla sogiiaga yetkazgan xohls rozi bo'linlar